Assalomu alaykum yarobun. Koreys tilidan 6-darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda ga qo'shimchalari va dan gacha qo'shimchasini o'rganamiz. Ye, ge, hante. Bu qo'shimcha ikkalasi ham o'zbek tilidagi ga qo'shimchasi bo'lib, otga qo'shiladi. Ye, ge, ga qo'shimchasi rasmiy, yozma va so'zlashuvda ishlatiladi. Hante ga qo'shimchasi norasmiy so'zlashuvda ishlatiladi. Ya'ni hante qo'shimchasi oddiy qilib aytganda ko'cha tilida ishlatiladi. Omoni ona, omoni yege onaga, onamga, oyizga. Omoni hante onaga, onamga, oyizga. Chingu do'st, chingu yege do'stga, do'stimga, do'stingizga. Chingu hante do'stga, do'stimga, do'stingizga. Sonsengnim o'qituvchi, sonsengnim yege o'qituvchiga, o'qituvchimga, o'qituvchizga. Sonsengnim hante o'qituvchiga, o'qituvchimga, o'qituvchizga. Namdo'ngseng uka, namdo'ngseng yege ukaga, ukamga, ukangizga. Namdo'ngseng hante ukaga, ukamga, ukangizga. Sonsengnim yege maressoyo o'qituvchimga aytdim. Chingu hante chonva halkoyeyo do'stimga telefon qilaman. Bu qo'shimchamiz ham ga qo'shimchasi bo'lib, jonsiz otlarga joy va vaqtga qo'shiladi. Misol uchun, Kikjang kinoteatr, Kikjange kinoteatrga, Chumal dam olish kunlari, Chumare dam olish kunlariga, Yo'ltushi soat 12, Yo'ltushiye soat 12ga. Cheksange qabul o'llanoassoyo stol ustiga, stolga stakanni qo'ydim. Chibe kalkoyeyo uyga boraman. Seshiye yaksogi issoyo soat 3ga uchrashuvim bor. Voryoire mannayo dushanbaga ko'rishamiz. Eso o'zbek tilidagi da, dan qo'shimchasi bo'lib, jonsiz otga qo'shiladi. Vaqt, hafta kunlari, yil, oylarga qo'llanilmaydi. Hakko maktab, hakko eso maktabda, maktabdan. TV televizor, TV eso televizorda, televizordan. Undongjang sportzal, undongjang eso sportzalda, sportzaldan. Hakko eso kongbuheyo maktabda o'qiyman. Hesa eso ilheyo kompaniyada ishlayman. Chibeso navayo uydan chiqaman. Mati eso sassoyo do'kondan sotib oldim. Vaqt, hafta kunlari, yil, oylarga esoning o'rniga buto qo'shimchamizni qo'shamiz. Oje kecha, oje buto kechadan. O'nil bugun, o'nil buto bugundan. Neil ertaga, neil buto ertadan. More indinga. 모레부터 indindan. 지난주 o'tgan hafta. 지난주부터 o'tgan haftadan. 이번 주 bu hafta. 이번 주부터 bu haftadan. 다음 주 kelasi hafta. 다음 주부터 kelasi haftadan. 지난달 o'tgan oy. 지난달부터 o'tgan oydan. 이번 달 shu oy. 이번 달부터 shu oydan. 다음 달 kelasi oy. 다음 달부터 kelasi oydan. 작년 o'tgan yili. 작년부터 o'tgan yildan. 올해 bu yil. 올해부터 bu yildan. 내년 kelasi yil. 내년부터 kelasi yildan. 까지 o'zbek tiliga gacha, hatto ham deb tarjima qilinadi. 학교 maktab, 학교까지 maktabgacha. TV televizor, TV까지 televizorgacha. 운동장 sport zal, 운동장까지 sport zalgacha. 어제 kecha, 어제까지 kechagacha. 오늘 bugun, 오늘까지 bugungacha. 내일 ertaga, 내일까지 ertagacha. 모레 indinga, 모레까지 indingacha. 지난주 o'tgan hafta, 지난주까지 o'tgan haftagacha. 이번 주 bu hafta, 이번 주까지 bu haftagacha. 다음 주 kelasi hafta, 다음 주까지 kelasi haftagacha. 지난달 o'tgan oy, 지난달까지 o'tgan oygacha. 이번 달 shu oy, 이번 달까지 shu oygacha. 다음 달 kelasi oy, 다음 달까지 kelasi oygacha. 작년 o'tgan yili, 작년까지 o'tgan yilgacha. 올해 bu yil, 올해까지 bu yilgacha. 내년 kelasi yil, 내년까지 kelasi yilgacha. 까지 qo'shimchamiz hatto ham degan ma'noda kelganida. 이거 어린이까지 알아요. Buni hattoki yosh bolalar ham bilishadi. 비 오고 눈까지 왔어요. Yomg'ir yog'ib, hattoki qor ham yog'di. 선생님까지 놀랐어요. Hattoki o'qituvchi ham hayron qoldi. 수업이 끝났습니다.